Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar. Sizlar YouTube'dagi eng ajoyib va eng foydali kanaldasiz. Kanalimizda obuna bo'lmasdan kuzatayotganlar soni 96% ni tashkil qilmoqda ekan. Shu sababli kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini yoqib qo'yishni so'rab qolgan bo'lardik va ajoyib bir-biridan qiziq kontentlarni sizlarga chiqarishda davom etamiz. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yganingiz uchun kattakon rahmat. Assalomu alaykum qadrli YouTube kuzatuvchilari, qadrli obunachilar, sizlar bilan ekran qarshisida Kamina Ro'zimuhammad Murodov. Qadrli obunachilar, bugungi videoyimiz, video previewsidan ham ko'rib turganingizdek, internetda mining qilib, kriptovalyuta, ya'ni Tron kriptovalyutasini ishlab topishni o'rgataman. Videoni oxirigacha diqqat bilan o'tkazib yubormasdan ko'rsanglar, albatta yaxshi videoni tushunib olasizlar. Videoni boshlashdan avval Instagram va Telegram kanallarimga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Albatta, bugungi gaplashadigan mavzuyimiz trixmillion.com. Ya'ni bu sayt 2019-yil Gonkongda o'ylab topilgan, ya'ni kashf etilgan bo'lib, bu sayt juda ham hozir global miqyosida juda ham yaxshi rivojlanishda, ya'ni ishonchli saytlardan bo'lib kelmoqda. Ya'ni bu saytga sizlarga havola orqali opisana yoki kommentariyada qoldiraman, ustiga bitta yozib kirasizlarda va sizlarga ro'yxatdan o'tishni o'rgataman. Ya'ni saytga kiramiz. Saytga kirganingizdan so'ng mana bu yerga o'zingizlarni raqamingizni yozasizlar. Va bu yerga login password, bironta bir login yozasizlar. Va pastiga ham xuddi shu loginni yozasizlar. Xo'p, endi mana bu joyga esa mana bu 78-76 rasmda ko'rinib turgan sonlarni bu yerga kiritasizlar va sign upni bosasizlar. Bosganingizdan so'ng parol saqlansinmi deyapti. Saqlashni bosib kirasizlar. Bu yerda sizlarga o'rgatyapti, tushuntiryapti va men ham sizlarga tushuntirib o'tib ketaman, ya'ni close. Mana ro'yxatdan o'tganlaringa bizga bu TRX degani Tronda, endi Tron kriptovalyutasi 1200 Tron sizlarga berdi. Sovg'a qildi. Bu yer asosiy menyu. Bu yerda mana deposit, withdraw, share, team, grupa, jamoa, bu yerda barcha ma'lumotlarni ko'rishingiz mumkin va bu yerda global partners deb bergan joyida Binance va shu katta-katta kripto nimalarga pullarni chiqarib olishingiz mumkin. Bu yerda 1 millionga yaqin odam a'zo, ya'ni bu kompaniya sayt bilan va shuncha odam pul ishlamoqda, ya'ni shuncha odam pul ishlab chiqarmoqda. Shu narsalarni ko'rishingiz mumkin. Men bu yerda 1200 ni 73 dollar pul bo'lar ekan taxminan. Bu yerda nima qilasizlar? Men sizlarga hozir mana pastda 5ta tugma bor. 5ta tugmani chiroyli qilib o'rgataman, ya'ni birinchisi mining tugmasi. Ya'ni saytdan o'tganingizlarga 77%dan sizlarga 24 soat ichida 7% ichida sizlarga to'lov qiladi. Ya'ni rasmda ko'rib turishingiz mumkin. Mana rasmda ko'rib turganingizdek, bu yerda balansingizni 5 TRX ga to'ldirganingizda bir kunlik balansingiz 7% va 40dan 200 gacha balans to'ldirsalaring 8% va shu ko'rinishda foizlarni ko'rishingiz mumkin. Ya'ni shuncha pul tushursalaring minimal o'zingizlar tanlab olasizlar-da, planingizni tanlab olganingizdan so'ng shuncha foizda mining qilib pulingizni sizlarning profilingizga tushirib beradi. Ya'ni endi invest bo'limiga kiramiz. Yana mana shu invest bo'limida sizlarga planlarni ko'rishingiz mumkin. Planlarni sotib olasizlar-da. Mana bu planda ko'rasizlar, 7 kunning ichida tushirgan pullar, ya'ni shuncha darajada ko'payadi. 7 kun ichida har foizini olib olishingiz mumkin. Minimum summa 200 TR. Ya'ni 200 TR bu minimal summa
O'zbekistonda 130 ming yoki 140 ming inson bo'ladi. Bu yerda har xil planlar bor, ya'ni tarif rejalarida o'zingizlarga mos ravishda sotib olasizlar. Sotib olganingizlardan so'ng shuncha ichida pul ishlash xususiyatiga ega bo'lasizlar. Demak, bu yerda depozit bo'limi bor, ya'ni pul summa kiritish. Depozitga essalaring, mana bu joyda mana sizlarni shu TRXdagi depozit bo'limingizlar. Ya'ni bu yerda skaner qilsanglar bo'ladi yoki kopiya adres qilib, adresingizni kopiya qilasiz. Trust Wallet'ga kirganingizlardan so'ng mana bu yerda send tugmasi bor. Send tugmasiga mana kirsanglar Requit adres degan joyga ezib turib, adresingizni joylab bu yerga 5 TRXni yozasiz. Ya'ni 0.30 sent va continue'ni bosib, depozit qilib, ya'ni o'zingizlarni mana bu saytdagi akkauntingizga pul tushirib olishingiz mumkin. Bu yerda va sotib olasizlarda bironta bir tarif planini sotib olasizlar va share tugmasi orqali skaner qilib bu yerda do'stingizlarni chorlashingiz mumkin. Kopiya qilib bu yerda bironta bir o'rtog'ingizga jo'natsangiz, albatta do'stingizlardan ham pul ishlab xususiyatiga egasizlar. Ya'ni mana do'stingizlardan pul ishlash xususiyati. Mana bitta do'stingizni chaqirgan. Bitta do'stingizni chaqirganingizga 7%, ikkita do'stingizni chaqirganingizga 4% va uchta do'stingizni chaqirganingizga 1%, ya'ni общий 12% pul ishlab olishingiz mumkin. Va do'stingizlarni chaqirib ham shunaqa ular pul tushiradi. 5 TRXdan pul tushirsa, shu tushirgan pullardan 7%, 4% va 1% dan sizlarni balansingizga bu sayt tushirib beradi. Ya'ni endi sizlar bilan gaplashadigan mavzuyimiz oxirgi 5-chi tugmasi, ya'ni withdraw tugmasi bo'ladi. Depozitni gaplashib o'tdik. Withdraw ezasizlarda va mana bu joyga mining qilgan pullaringni chiqarib olasizlar. Mana bu joyga misol uchun 200 TRX yozasizlar. 200 TRXni chiqarib olmoqchisizlar. Albatta qaysi mana adresga xuddi hozirgi Trust Wallet'dagi akkauntingizga kirib, mana Requive degan narsani bosasizlarda, bu yerda kopiya qilib olib, mana bu joyni, so'ng mana bu joyga adresga qo'shib yozishni boshlab, enter passwordga chiroyli qilib, mashi hozirgi akkauntga kirgan, ya'ni sayt boshida kirganlaringdagi programmaga kiritgan parolingizni yozasizlar. Bu yerga parolingizni yozganingizdan so'ng confirmni bossalaring 24 soat ichida sizlarning pulingizni albatta bu sayt tushirib beradi. Juda ham ishonchli sayt. Bo'lmasam qadrli obunachilar, bu saytda sizlarga maslahat berib qolgan holatda bugungi videomizni tugatamiz. Keyingi videolarda xudo